Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari, Kreativ futbol kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga o'zbek futbolida ro'y bergan eng qiziqarli va muhim yangiliklarni taqdim etishga harakat qilamiz. Albatta videoni boshlashdan oldin mehnatlarimizni qadrlagan holda like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Demak, biz videoni boshladik. Qozog'istonlik jurnalist Abduqodir Husanov bilan qanday uchrashganini aytib berdi. Qozog'istonlik jurnalist Oljas Baybosin Angliyaga safar chog'ida O'zbekiston milliy terma jamoasi va Manchester City himoyachisi Abduqodir Husanov bilan uchrashuvi haqidagi tafsilotlarni aytib berdi, deb xabar qilmoqda sports.kz ga tayanib El Sport YouTube kanali. Men Manchesterda bo'lganimda uning otasiga yozib, futbolchi bilan uchrashish istagim borligini aytdim. Otasiga rahmat. U kishi "Oljas, qayerdasan?" dedi. Men mehmonxonadaman dedim. Shunda u "Hozir Abduqodirning o'zi oldinga boradi" dedi. Men esa "Yo'q, o'zim uning oldiga boraman" dedim. U kishi esa "Yo'q, sen kattasan, uning o'zi boradi" deb javob berdi. Axir u Manchester City asosiy tarkibida o'ynaydigan futbolchi-ku. Men "Rahmat aka" dedim. Keyin u menga 3 marta qo'ng'iroq qildi, lekin ko'tarmadim. Oradan 40 daqiqa o'tib telefonga qarasam, javobsiz qo'ng'iroq. Qayta qo'ng'iroq qildim, lekin u olmadi. Endi uchrashuv bo'lmaydi shekilli deb o'yladim, chunki qo'ng'iroqqa javob bermagan edim. Ertasi kuni Abduqodirning otasi yana qo'ng'iroq qildi. "Oljas, hammasi joyidami?" dedi. Men uzr so'rab, roaming sabab ba'zan tarmoq ishlamayotganini, Wi-Fi topgach sizlarning qo'ng'irog'ingizni ko'rganimni aytdim. U kishi "Hech qisi yo'q. Demak, bugun sen turgan mehmonxonaga boradi. Bileting bormi? Sen uchun VIP bilet olib beraymi?" dedi. Men esa ish bilan kelganimni va akkreditatsiyam borligini aytdim. O'yin tugagach Abduqodirning o'zi qo'ng'iroq qildi. "Aka, assalomu alaykum. Qayerdasan? Endi mehmonxonaga boraymi?" dedi. Men stadionda ekanimni aytdim. Joylashuvimni bilgach u oldimga keldi, ko'rishdik va birga suratga tushdik. Ularga videoga tushish mumkin emas ekan. Yonida doim bir menejer yurarkan. Abduqodir ham u meni qo'yishi mumkin dedi. Keyin men unga omad tiladim va u ketdi. Albatta, u yerdagi yevropalik jurnalistlar hayratda qolishdi va "Sen kimsan?" deb so'rashdi, dedi Baybosin. $300,000 bahs. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi Niderlandiyaga qarshi o'yin uchun qancha mablag' sarflagani aytildi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi terma jamoalar bo'limi sobiq rahbari va milliy terma jamoa sobiq menejeri Sherzod Egamberdiyev ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida O'zbekiston milliy terma jamoasining Niderlandiyaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvi uchun qancha mablag' to'langanini ma'lum qildi. Uning qayd etishicha, UEFA tomonidan Niderlandiya terma jamoasiga qarshi yopiq eshiklar ortida o'tadigan nazorat bahsi uchun $300,000 miqdorida mablag' sarflangan. Qayd etilishicha, UEFA Egamberdiyev faoliyat yuritgan vaqtda Kamerun, Kosta-Rika, Boliviya, Venezuela, Rossiya, AQSh, Meksika, Urugvay va Kanada terma jamoalariga qarshi tashkil etilgan uchrashuvlar uchun hech qanday mablag' to'lamagani. Aksincha, mazkur o'yinlar orqali tashkilotga $525,000 miqdoridagi mablag' berilgani ta'kidlangan. Ma'lumot uchun, MTJ Mundialdagi ilk o'yinini Meksikada o'tkazadi. Qolgan 2 uchrashuv esa AQShdagi stadionlarda bo'lib o'tadi. Oq bo'rilar 18-iyun kuni birinchi turda Kolumbiyaga qarshi maydonga tushadi. Ushbu uchrashuvga Meksika poytaxtidagi Azteca stadioni mezbonlik qiladi. Jamoa ikkinchi tur doirasida 23-iyun kuni Cristiano Ronaldo boshchiligidagi Portugaliya terma jamoasi bilan o'ynaydi. Mazkur bellashuv AQShdagi Houston stadionida o'tkazilishi belgilangan. Guruhdagi so'nggi uchrashuv 28-iyun kuni Atlanta stadionida Kongo Demokratik Respublikasiga qarshi bo'lib o'tadi. O'zbekiston terma jamoasi Jahon chempionatida ishtirok etish uchun 26-may kuni Toshkent, New York yo'nalishida uchib ketadi. Cannavaro jamoasi 1-iyun kuni Edmonton shahrida Kanada bilan, 8-iyun sanasida esa New Yorkda Niderlandiya bilan o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazadi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi Niderlandiyaga qarshi bahs uchun $300,000 sarflangani haqidagi xabarlarni rad etdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi 8-iyunda New Yorkda Niderlandiya terma jamoasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazadi.
Ushbu bahs arafasida tarqalgan mishmishlar yuzasidan O'zbekiston Futbol Assotsiatsiyasi (OFA) rasmiy bayonot berdi. Assotsiatsiya xabariga ko'ra, Niderlandiya terma jamoasiga qarshi o'yin uchun $300,000 to'lanayotgani haqidagi xabarlar asossiz. Tashkilot mazkur bellashuv uchun hech qanday mablag' to'lamasligini, stadion ijarasi, xavfsizlik va translyatsiya xarajatlari esa tomonlar o'rtasidagi kelishuvga ko'ra teng taqsimlanishini ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, avvalroq OFAning terma jamoalar bo'limi sobiq rahbari Sherzod Egamberdiyev o'zining Instagram sahifasida federatsiya ushbu nazorat bahsi uchun $300,000 miqdorida mablag' sarflangani haqida xabar tarqatgan edi. Ma'lumot uchun, Fabio Cannavaro boshchiligidagi O'zbekiston terma jamoasi 26-may kuni Jahon chempionatida ishtirok etish uchun jo'nab ketadi. Oqborilar Toshkent, New York yo'nalishi bo'yicha parvoz qilib, 1-iyun kuni Kanadaga, Edmontonga, 8-iyun kuni esa Niderlandiyaga, New Yorkda qarshi o'rtoqlik o'yinlarida maydonga tushadi.